أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. O'tgan xutbada men sahobalar tarjimai hollaridan Hazrat Abdullah ibn Mas'ud haqida aytib berayotgan edim. U zot raziyallohu taala anhu haqida ko'p rivoyatlar mavjud. O'zi rivoyat qilgan ko'p narsalar ham bor. Ulardan ba'zilari qolib ketgan edi. Ularni bugun aytib beraman. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud to'g'risida yirik sahobalar Abdullah ibn Mas'ud Alloh taolo bilan yaqinlik aloqasida o'zgacha o'rinni egallaydi deb aytardilar. Yana payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qaysi sahobalar namunalarini yo'lga shamchiroq qilish uchun o'zgacha tavsiya qilgan bo'lsalar, ular orasida Hazrat Abu Bakr va Hazrat Umardan tashqari Abdullah ibn Mas'udning nomi ham bor. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Abdullah ibn Mas'udning yo'l yo'rig'iga qattiq amal qilinglar deb bir joyda marhamat qilganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga ko'p ishonardilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud ham Nabiy sallallohu alayhi vasallamni o'ta ko'p sevar edi. Men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning zotlariga nisbatan uning ba'zi voqealarini bayon etganman. Yana ba'zi boshqa o'xshash voqealar bor, biroq ular turli jihatdan yoritilgan. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud to'g'risida shunday yozilgan: Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning davralari Hazrat Abdullah ibn Mas'udni botiniy jihatdan bir taqvodor, parhezkor hamda ibodat qiluvchi insonga aylantirgan edi. Ibodat hamda nafl namoziga ko'p qiziqar edi. Farz namozlari hamda tahajjud namozidan tashqari joshgoh vaqtidagi namozga ham o'zgacha e'tibor qaratar edi. Shuningdek, har dushanba va payshanba kuni nafl roza tutar edi. Shunda ham men ozroq roza tutdim degan his ustunlik qilar edi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud shunday derdi: tahajjudni ado etish uchun tanada zaiflik sezila boshlanadi. Tahajjud namoziga o'zgacha urg'u berib, nihoyatda uzoq vaqt o'qirdi. Agar nafl namozining haqqini ado etib, tahajjud namozi o'qilsa, unda albatta inson kuchsizlikni his etadi. Shuning uchun Hazrat Abdullah ibn Mas'ud men namozni ro'zadan ustun tutgan holda nafl ro'zalarini kamroq tutaman derdi. Bir marta payg'ambar sallallohu alayhi vasallam odamlarga qisqacha xitob qilgandan so'ng Hazrat Abu Bakrga shunday marhamat qildilar: endi siz odamlarga murojaat qiling. Hazrat Abu Bakr qisqacha murojaat qilib o'tirib oldilar. Uning murojaatidan keyin Hazrat Umarga buyurdilar. U zot raziyallohu taala anhu Hazrat Abu Bakrga nisbatan ham qisqaroq murojaat qildilar. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam boshqa bir kishiga buyurganlarida u ko'p uzunroq nutqlay boshladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam unga to'xtang va o'tirib oling dedilar.
So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Abdullah ibn Mas'udga nutqlash uchun buyurdilar. U zot Alloh taolaga hamd va sano aytib, faqat shunday so'zlarni aytdi: Ey odamlar, Alloh taolo bizning Parvardigorimizdir. Qur'on bizning rahnimomizdir. Baytulloh qiblamizdir va Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizning payg'ambarimizdirlar. Yana bir rivoyatga ko'ra, u shunday deb aytgan: Biz Alloh taolo Parvardigorimiz bo'lgani va islom dinimiz bo'lganiga rozimiz. Men sizlar uchun Alloh taolo payg'ambariga yoqqan narsalarni yoqtiraman. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: Ibn Mas'ud rost gapirdi. Menga ham ummatim uchun Abdullah ibn Mas'ud yoqtirgan narsalar yoqadi. Hazrat Ali radhiyallohu taala anhu Kufaga tashrif buyurganlarida davralarida Hazrat Abdullah ibn Mas'ud to'g'risida gap boshlanib ketdi. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud Kufada bo'lgan edi. Odamlar uni maqtab: Ey Amirul Mo'minin, biz Abdullah ibn Mas'udga nisbatan ko'proq axloqli, muloyimlik bilan tarbiya beruvchi, yaxshiroq davra uyushtiruvchi va Alloh taoladan qo'rquvchi hech kimni ko'rmadik dedilar. Hazrat Ali ularni sinagan holda ularga qarab shunday dedilar: Men Alloh taolani o'rtaga qo'yib so'raymanki, sizlar rostini aytinglar. Sizlar Hazrat Abdullah ibn Mas'ud haqida sidqi dildan guvohlik bermoqdamisiz? Barchasi ha deb javob berdilar. Shunda Hazrat Ali dedilar: Ey Alloh, sen guvoh bo'l. Men ham Abdullah ibn Mas'ud haqida bu kishilar bildirgan o'y fikrdaman, balki ularga qaraganda ham yaxshiroq o'y fikrim bor. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud o'z diniy birodari Hazrat Zubayr ibn al-Avom bilan payg'ambar sallallohu alayhi vasallam tomonidan o'rnatilgan diniy birodarchilik haqqini go'zal tusda ado etdi. Unga to'liq ishonib, shunday bir vasiyat qildi: Mening barcha moliyaviy ishlarimning nazoratchiligi hamda ularga qarab turish sizga topshiriladi. Mendan qolgan mol-mulkimga qarab turish Zubayr ibn al-Avom va uning o'g'li Abdullah ibn Zubayrga topshiriladi. Oilaviy ishlarda ularning qarorlari qat'iy hamda amalga muvofiq bo'ladi. Hazrat Abu Voil rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Abdullah ibn Mas'ud bir kishining belidan bog'langan ridosining to'piklaridan ham pastroq tushib turganini ko'rib, uni ko'tarishini aytdi. Shunda u kishi javoban Hazrat Abdullahga dedi: Siz o'zingiz past bog'lab olgan ridoyingizni ko'tarib oling. U zot radhiyallohu taala anhu shunday dedi: Men sizdek emasman. Mening boldirlarim oriq hamda o'zim ham ozg'inman. Hazrat Umar radhiyallohu taala anhu bu voqeadan xabardor bo'lganlarida boyagi kishini Hazrat Abdullah ibn Mas'ud bilan shunday gaplashgani bois jazoladilar. Boyagi kishida takabburlik bo'lishi ehtimoli ham bor. U davrda takabburlik bois liboslar etagi uzunroq kiyilardi. Shu sababdan Hazrat Abdullah ibn Mas'ud unga tushuntirgan bo'lsa kerak. Va u kishi esa Hazrat Abdullah ibn Mas'udning xoksarligi, Alloh taolo ahkomlariga qanchalik ko'p amal qilishi va Alloh taoladan ko'proq qo'rqishiga qaramay darhol javob qaytarib qo'ydi. Hazrat Umar buni bilganlarida javob qaytargan kishini biroz so'roqqa tutdilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'udning payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga itoat etishi to'g'risida ikkinchi xalifa radhiyallohu taala anhu bir joyda shunday deydilar: Hadislarda voqea uchraydi. Undan Hazrat Abdullah ibn Mas'udda qanchalik itoat ruhi borligi ma'lum bo'ladi. Tashqi jihatdan u narsa shundayki, uni eshitib, bu aqlsizlik-ku deb aytish ham mumkin. Biroq u kishining yuksalish siri shundaydiki, u payg'ambar sallallohu alayhi vasallam muborak og'izlaridan biror buyruqni eshitishi bilanoq unga amal qilishga tayyor bo'lar edi. Ikkinchi xalifa radhiyallohu taala anhu davom etib deydilar:
Hazrat Abdullah ibn Masud bir marta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem davralarga ketayotgan edi. U zot radhiyallohu taala anhu hali ko'chada ekan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning o'tiringlar degan ovozlarini eshitib qoldi. Ehtimol odamlar gavjum bo'lgani sabab ba'zi kishilar atrofida turgan bo'lib, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ularga o'tirib olinglar deb marhamat qilgan bo'lsalar kerak. Hazrat Abdullah ibn Masud hali majlisga yetib bormagan edi hamki, u Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemning bu ovozlarini ko'chada eshitganida darhol u yerda o'tirib oldi va o'tirgan holda yosh bolalar kabi emaklab masjidga yetib keldi. Itoat hamda bo'ysunish ruhigina dunyoda qavmlarni muvaffaq qilishi mumkin bo'lgan sirni bilmaydigan bir kishi Hazrat Abdullah ibn Masudning bunday ketayotganiga e'tiroz bildirib, bu aqlsizlikdir dedi. U kishi bu amalni aqlsizlik deb bildi. Vaholanki u bilmas ediki, qavmlarni rivoyatlantirish uchun haqiqiy narsa itoatdir. Qisqasi u kishi Hazrat Abdullahga shunday dedi: Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam marhamat qilganlarining ma'nosi shu ediki, masjid ichi atroflarida turgan kishilar o'tirib olsinlar. Biroq siz ko'chada o'tirib oldingiz va emaklab masjidga keldingiz. Siz masjidga kelib o'tirishingiz kerak edi. Ko'chada o'tirib olishda nima foyda bor edi? Hazrat Abdullah ibn Masud javoban shunday dedi: Ha, shunday bo'lishi mumkin. Biroq masjidga yetishimdan oldin vafot etganimda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bu farmonlari mening amallarimga sanalmasdi va men amal qilmagan bir buyruq qolib ketgan bo'lar edi. Sahobalarning zavq-shavqlari ana shu edi. Ular Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam og'izlaridan chiqqan biron bir so'zga amal qilmay qolmasdilar. Shuning uchun Abdullah ibn Masud dedi: Men Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bu so'zlarini eshitdim va men shu asnoda vafot etganimda mening nomai amalimda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning bir farmonlariga amal qilmadi deb yozilmasin. Shuning uchun men masjidga yurgan holda kelib o'tirishni ravo ko'rmadim. Men o'yladimki, hayotga ishonch yo'q. Masjidga yetamanmi, yo'qmi? Hozir o'tirib borishim kerak, toki bu buyruqqa amal qilay. Sahobalar farmonlariga ana shunday darajada e'tibor qaratardilar. Hazrat Muslim Maud radhiyallohu ta'ala anhu yana yozadilar: Hazrat Abdullah ibn Masud to'g'risida yana bir quyidagacha voqea uchraydi. Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu o'zlarining xalifalik davrlarida bir marta haj kuni Makkada 4 rakat namoz o'qidilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hajga tashrif buyurganlarida u yerda 2 rakat namoz o'qigan edilar. Zero musofir kishi 2 rakat namoz o'qishga buyurilgan. So'ngra Abu Bakr radhiyallohu ta'ala anhu o'z xalifalik davrlarida tashrif buyurganlarida u zot ham 2 rakat namoz o'qiganlar. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhu ham haj uchun kelganlarida 2 rakat namoz o'qiganlar. Ya'ni qayerda namoz qasr qilib o'qishga buyurilgan bo'lsa, u yerda qasr qilib o'qishdi. Biroq Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu 4 rakat namoz o'qibdilar. Shunda odamlar Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sunnatlarini o'zgartirib yubordilar deb shokir suron ko'tarishdi. Chunonchi odamlar Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu huzurlariga borib, nima uchun 4 rakat namoz o'qidingiz deb so'radilar. Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu dedilar: Men bu masalada ijtihod qildim. Zero endi uzoq joylarda kishilar musulmon bo'lganlar. Yana uzoq joylardan kishilar hajga ham kela boshlashdi. Ulardan ko'pchiligi oldingi kishilardagiday islom masalalarini bilishmaydi. Ular faqat bizning amallarimizga qarashadi. Ular faqat biz eski musulmonlarga qarab, biz qaysi amalni qanday bajarsak, o'shanday bajara boshlaydi va uni islom ahkomi deb tushunishadi. Bu kishilar Madinaga kamroq kelishadi. Ular u yerda istiqomat qilib, bizning namozlarimizni kuzatib turish imkoniga ega bo'lmaydilar. Shuning uchun men o'yladimki,
agar ular meni haj paytida 2 rakat namoz o'qiyotganimni ko'rsalar, ya'ni qasr qilib o'qiganimni ko'rsalar, ular o'z hududlariga borib, biz xalifani 2 rakat namoz o'qiyotganlarini ko'rganmiz. Shuning uchun islomning asosiy buyrug'i shu deb aytishadi. Bular o'z hududlariga borib 2 rakat namoz o'qish lozim deb aytganlarida islomda ixtilof paydo bo'ladi va odamlar adashib ketishadi. Shuning uchun men 4 rakat namoz o'qishni ma'qul ko'rdim, toki ular namozning 4 rakatini hech esidan chiqarmasinlar. Bundan tashqari men uchun nega 4 rakat namoz o'qishim joizdir? Bunga javob berayotib Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu shunday dedilar: men Makkadan uylanganman, zero zavjaning vatani ham erning vatani bo'ladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, men musofir emasman va to'liq namozni o'qishim lozim. Zavjasining to'liq oila a'zolari u yerda edi. Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu qilgan ijtihodlari uchun shuni ham dalil sifatida taqdim etdilar. Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu uzoq joylardan kelgan kishilar islomning haqiqiy ta'limotini tushunishda xatolikka yo'l qo'ymasinlar deya 4 rakat o'qiganlarini aytib berdilar. U zot roziyallohu taolo anhuning bu gaplari nihoyatda nozik bo'lib, muhim ahamiyatga ega edi. Sahobalarning ko'pchiligi bu narsani tushunib yetib sukut saqlashdi. Biroq fitna fasod chiqaruvchilar Hazrat Usmon payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sunnatlariga xilof ish tutdi deya shovqin suron ko'tarishdi. Chunonchi fitna fasod chiqaruvchilardan ba'zilari Hazrat Abdullah ibn Mas'ud huzuriga borib, "Ko'rdingizmi? Bugun nima bo'ldi? Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam qanday qilardilar? Hazrat Usmon bugun nima qilib qo'ydi?" dedilar. Ular Ibn Mas'udga Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haj kunlarida Makkaga kelib faqat 2 rakat namoz o'qitar edilar. Ammo Hazrat Usmon 4 rakat o'qitdi dedilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud buni eshitib shunday dedi: "Qaranglar, fitna chiqarish amalimiz bo'lmasin. Zero zamon xalifasi biron bir hikmat asosida shunday qilgan bo'lsalar kerak. Biz u hikmatni tushunmadik. Demak, sizlar fitna chiqarmanglar." Hazrat Abdullah ibn Mas'ud yana dedi: "Men ham u zot orqasida 4 rakat namoz o'qidim. Biroq namozdan keyin qo'l ko'tarib Alloh taoladan: Ey Allohim, mening bu 4 rakat namozimdan biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga o'qib yurgan 2 rakatni qabul qilgin. Qolgan 2 rakatni namozim deb hisoblamagin" deya duo qildim. Hazrat Muslih Maud roziyallohu taolo anhu davom etib shunday deydilar: Hazrat Abdullah ibn Mas'udda mavjud bo'lgan ishq naqadar ajoyib edi. U 4 rakat namozni o'qib oldi. Biroq payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan o'qigan 2 rakat namozdan ko'proq savobni ham yoqtirmay, "Yo ilohim, 4 rakatni qabul qilmay 2 rakatni qabul qilgin" deb duo qildi. Iqtido qiluvchilar zamon xalifasining orqalarida itoat qilib 4 rakat namozni o'qib oldilar. Ularga namozning savobi ham bo'ldi, itoatning savobi ham. Biroq Hazrat Abdullah ibn Mas'udning o'y fikri boshqacha edi. U zot itoat qilib oldi. Biroq Alloh taolo huzurida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam biz oldimizda namoz o'qib bizni qanchalik savob oluvchi qilgan bo'lsalar, men undan ko'proq savob olishni xohlamayman deb, "Ey Alloh, 2 rakatni qabul qilgin" deya duo qildi. Hazrat Muslih Maud roziyallohu taolo anhu yana deydilar: Hazrat Abdullah xilofatga itoat etishda ham go'zal o'rnak ko'rsatdilar. U Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu qaysi sababdan 4 rakat o'qiganlarini bilmas edi. Vaholanki ko'pchilik bu sababni to'g'ri deb aytishadi. Ular zavjalarining uyiga borganlarida uni safar deb hisoblamaydilar. Ota-onalar uylariga borganlarida uni ham safar deb bilmaydilar. Demak, bu masala to'g'ri edi. Yana Hazrat Usmon roziyallohu taolo anhu
shu jihatdan ham ehtiyotkorlik qildilarki, odamlar adashmasin va islomda qarama qarshilik yuz bermasin. Bu narsa ham u zot radhiyallohu taolo anhuning yuqori darajadagi taqvodorligiga dalildir. Hazrat Usmon radhiyallohu taolo anhuning niyatlari shu ediki, odamlar yanglishmasin. Ammo Hazrat Abdullah ibn Mas'ud Hazrat Usmon radhiyallohu taolo anhuning 4 rakat namoz o'qiganlarining hikmatini bilmas edi. U namozni tark etmadi, balki namoz o'qib xilofatga itoat ham qilib oldi. Keyinchalik ey Alloh taolo mening 4 rakatim o'rniga 2 rakatimni qabul qilgin deya duo qildi. Ularda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam izlaridan ergashish hamda itoat qilish uchun naqadar ajoyib ruh bor edi. Ana shu sababdan o'qimishsiz bo'lishlariga qaramay sahobalar butun dunyoni zabt etib oldilar. Vaholanki rivoyatlarga ko'ra butun Makkada bor yo'g'i 7 kishi o'qish yozishni bilar edi. Demak, ushbu itoat natijasida ular bu maqom martabaga erishib g'olib chiqdilar. Demak, bu sirni doimo esda tutishimiz lozim. Hazrat Abdullah ibn Mas'udning amalidan zamon xalifasiga bo'lgan itoati ham oshkor bo'ldi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni yuqori darajada sevish martabasi ham zohir bo'ldi. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallam turli joylarda Hazrat Abdullah ibn Mas'udning tutgan yo'lini doimo olqishlaganlar. Fitnalardan saqlanish uchun haqiqiy yo'l ham ana shu. Demak, bu o'rnak har bir ahmadiy uchun yo'l shamchirog'idir. Bir marta Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu tun payti bir karvonni uchratdilar. Qorong'u bois karvondagilar yaxshi ko'rinmasdilar. Bu karvonda Hazrat Abdullah ibn Mas'ud ham bor edi. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu bir kishini karvondagilarning qayerdan kelganini so'ragani jo'natdilar. U kishi ulardan qayerdan keldingiz deb so'raganida Hazrat Abdullah ibn Mas'ud Fajjul Amik, ya'ni uzoq yo'ldan deb javob qaytardi. U yana qayerga ketyapsizlar deb so'raganida Hazrat Abdullah ibn Mas'ud Baytul Atiq, ya'ni xona Ka'baga ketyapmiz dedi. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu ularda biror ulamo bormi deb so'radilar. Shunda bir kishiga ulardan Qur'oni Karimning eng buyuk oyati qaysi ekanini so'rang deb buyurdilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud karvon ichida mavjud edi. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhuning surishtiruvlariga Allohu la ilaha illahu al-hayyul qayyum la ta'khuzuhu sinatun va la nawm, ya'ni ayatul kursi deb javob berdi. U kishi yana Qur'oni Karimning eng kuchli oyati qaysi ekanini surishtirganda Hazrat Abdullah ibn Mas'ud innalloha ya'muru bil adli val ihson va ita'izil qurba degan oyatni o'qib berdi. So'ngra Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu u kishidan Qur'oni Karimning eng mukammal oyati qaysi ekanini surishtirdilar. Shunda Hazrat Abdullah ibn Mas'ud faman ya'mal misqala zarratin khayran yara va man ya'mal misqala zarratin sharran yara degan oyatni o'qib berdi. Yana eng qo'rqinchli oyat qaysi ekanini surishtirganlarida Hazrat Abdullah ibn Mas'ud laysa bi amaniyikum va la amaniyi ahlil kitabi man ya'mal su'an yujza bihi va la yajid lahu min dunillahi waliyyan va la nasira degan oyatni o'qib berdi. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu Qur'oni Karimning eng ko'p umid berguvchi oyati qaysi ekanini surishtirganlarida Hazrat Abdullah ibn Mas'ud qul ya ibadiyallazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi innalloha yaghfiru zunuba jami'a innahu huval g'afurur rahim degan oyatni o'qib berdi. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu bu javoblarni eshitgach mazkur kishiga ular orasida Abdullah ibn Mas'ud bor emasmi deb so'rashni buyurdilar. Karvondagilar bor, albatta, nega bo'lmasin? Xudoga qasam, u bizning oramizda mavjuddir dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu bu javoblarni eshitgach Hazrat Abdullah ibn Mas'ud fiqh ilmi bilan limdir dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu taolo anhu shunday olimona javoblarni eshitib karvonda Abdullah ibn Mas'ud mavjudligini albatta
bilib olgan bo'lsalar kerak. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud rivoyat qilib shunday deydi: Badr kuni payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sahobalardan bu asirlar to'g'risida nima deysizlar deb so'radilar. Hazrat Abu Bakr dedilar: "Ya Rasululloh, bu kishilar qavmingiz va qarindoshlaringizdandir. Ularni kechirib muloyimlik bilan muomala qiling. Ehtimol Alloh taolo ularga tavba qilishga imkon ato etar." So'ngra Hazrat Umar roziyallohu taolo anhu dedilar: "Ya Rasululloh, bu kishilar sizni yolg'onchiga chiqargan, yana qiynagan. Siz ularning kallasini olib qo'ying." Hazrat Abdullah ibn Ravoha o'z o'y fikrini bildirib shunday dedi: "Ya Rasululloh, siz ularni qalin daraxtli o'rmon ichiga kirgizib, o't qo'yib yuboring." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam barchalarining o'y fikrlarini eshitdilar. Biroq hech qanday qaror chiqarmay o'z chodirlariga kirib ketdilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud deydi: "Kishilar o'zaro endi ko'ramiz kimning o'y fikri qabul qilinadi deyishayotgan edi." Biroz vaqtdan so'ng payg'ambar sallallohu alayhi vasallam chodirlaridan tashqariga chiqib shunday dedilar: "Alloh taolo ba'zi kishilarning qalblarini shunchalik yumshatib qo'yganki, ular sutdan ham yumshoqroq bo'lib ketishadi. Ba'zi kishilarning qalblarini esa shu darajada metinlashtirib yuboradiki, ular toshdan ham qattiqroq bo'lib ketishadi. Ey Abu Bakr, siz Ibrohimga o'xshaysiz. U zot faman tabi'ani fa innahu minni va man asani fa innaka g'afurur rahim. Ya'ni kimda kim menga ergashsa, u albatta mendandir. Kimda kim menga itoatsizlik qilsa, unda ey Alloh, sen albatta ko'p kechirguvchi va qayta-qayta rahim qilguvchisan deb aytgan edi. Yana dedilar: "Ey Abu Bakr, sizning misolingiz Hazrat Isoning misoliga o'xshaydi. U zot in tu'azzibhum fa innahum ibaduk va in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim." Ya'ni agar sen ularni azoblasang, ular bandalaring-ku. Agar sen ularni kechirib yuborsang, sen albatta mukammal g'alabali va hikmatli zotsan deb aytgan edi. Hazrat Umar roziyallohu taolo anhuga dedilar: "Misolingiz Nuh alayhissalom misoliga o'xshaydi. U zot Rabbi la tazar alal ardi minal kofirina dayyara." Ya'ni ey Parvardigorim, kofirlardan hech kim bu dunyoda qolmasin deb aytgan edi. Yana dedilar: "Ey Umar, misolingiz Musaning misoliga o'xshaydi. U zot Robbanatmis ala amvalihim vashdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azabal alim." Parvardigorimiz ularning mol-mulklarini nobud qilib qo'ygan va ularning qalblariga qattiqlik qilgan. Ular og'riqli azobni ko'rmaguncha iymon keltirmaydilar deb aytgan edi. So'ngra payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Sizlar ehtiyojmandsizlar. Shu sababdan tutqunlarning har biri yo fidya to'laydi, yo ularning kallasi olinadi." Hazrat Abdullah ibn Mas'ud rivoyat qilib shunday deydi: "Ya Rasululloh, bu buyruq amalga oshishidan oldin Sahal ibn Bayzo bundan mustasno qilinsin. Zero men uni islomni yaxshi so'zlar bilan tilga olayotganini ko'rganman." Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam buni eshitib sukut saqladilar. Hazrat Abdullah ibn Mas'ud deydi: "U kuni men osmondan tosh yog'ishidan qanchalik qo'rqgan bo'lsam, o'shanchalik oldin hech qo'rqmaganman." Nihoyat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam u mustasno qilinsin dedilar. U zot radhiyallohu taolo anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallam sukut saqlashlarini u zot sallallohu alayhi vasallam noroziliklari sifatida his etdi. Shuning uchun Alloh taolo jazosidan qo'rqib bezovta bo'ldi. Sahobalarning Alloh taoladan qo'rquv maqom martabalari ham ajoyib edi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning sunnatlariga ko'ra Hazrat Abdullah ibn Mas'ud faqat payshanba kuni nutqlar edi. U nutq nihoyatda qisqa
va mukammal bo'lar edi. Uning nutqining qiziqarli hamda yoqimli ekani to'g'risida Hazrat Abdullah ibn Mardos shunday deydi. Hazrat Abdullah nutqini yakunlaganida koshki u yana davom ettirsa edi deb xohlar edik. Oqshom payti qilinadigan bu ma'ruzada u umuman payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislaridan faqat bitta hadisni aytib berar edi. Hadisni aytib berayotganda u kishining zavq shavqi hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ishq va muhabbat manzarasi ko'rishga munosib bo'lar edi. U zot radhiyallohu ta'ala anhuning bir shogirdi Masruq shunday deydi. Bir kuni u zot radhiyallohu ta'ala anhu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir hadislarini bizga aytib berdilar. U zot sametu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ya'ni men Alloh payg'ambaridan eshitganman degan so'zlarga yetganida qo'rquv bois uning badani titray boshladi. Uning liboslaridan ham badan titrashi sezila boshladi. Shundan so'ng u zot har qanday ehtimolni inobatga olib dedi. Ehtimol payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday so'zlarni marhamat qilganlar yoki bunga o'xshash so'zlarni aytib berganlar. U zot radhiyallohu ta'ala anhu hadisni aytib berayotganida nihoyatda ehtiyotkorlik qilar edi. Bu narsa payg'ambar sallallohu alayhi vasallam haqida noto'g'ri hadislarni bayon qilgan kishilarning so'roqqa tutilishidan qo'rqqanidan bo'lsa kerak. Uning ehtiyotkorligi bu rivoyatdan ko'rinib turibdi. Amr ibn Maymun deydi. Men bir yil Hazrat Abdullah ibn Mas'ud yoniga borib kelib turdim. U hadisni aytib berganda ko'p ehtiyotkorlik qilar edi. Men bir marta qarasam, u zot qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, ya'ni Alloh taolaning payg'ambari marhamat qilganlar degan so'zlarni aytganda bir ajoyib kayfiyatga duch keldi. Peshonasidan ter oqa boshladi. So'ngra dedi, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xuddi shu so'zlarni marhamat qilganlar yoki bunga o'xshash so'zlarni marhamat qilganlar. U zotning Alloh taoladan qo'rquv ahvoli shu ediki, u zot doimo men o'limdan so'ng turg'izilmaslikni va hisob kitobdan saqlanishni xohlayman derdi. Hazrat Abdullah rivoyat qilib shunday deydi. Bir marta Hazrat Abdullah ibn Mas'ud betob bo'lib qattiq qo'rqib ketdi. Biz sizni oldingi xastaliklardagidek shunchalik tashvishga tushib qolganingizni ko'rmaganmiz dedik. U dedi, men bu xastalikka birdaniga yo'liqdim. Men hali o'zimni oxirat safari uchun tayyor deb hisoblamayman. Shuning uchun tashvishdaman. U zot radhiyallohu ta'ala anhu o'z o'limini tilga olib shunday dedi. U kun men uchun yengil kechmaydi. Men o'lgandan so'ng turg'izilmaslikni xohlayman. Hazrat Ibn Mas'ud rivoyat qilib shunday deydi. U kishi vasiyatini yozdi. O'z vasiyatida birinchi bo'lib Bismillahirrohmanirrohimni yozdi. Hozir har bir kishi bu so'zlarni yozadi. U zot radhiyallohu ta'ala anhu bu so'zlarning haqiqiy idrokiga ega edi. Shuning uchun Alloh taolaning Rahmon hamda Rahim sifatlarini o'rtaga qo'yib so'zlarini boshladi. Ya'ni vasiyatda Alloh taolo so'roqqa tutqazadigan narsalardan Rahmon hamda Rahim Xudo saqlasin so'zlari mavjud. Hazrat Abdullah ibn Mas'udning moliyaviy sharoitlari Alloh taolaning fazl marhamati bilan shunchalik yaxshilanib ketgan ediki, umrining oxirgi kunlarida nafaqani olmay qo'ygan edi. Uning merosi 90 ming dirham edi. Sharoitlar shunchalik yaxshi bo'lsa ham, mening kafanim oddiy 200 dirhamlik bo'lsin va meni vafotdan so'ng Hazrat Usmon ibn Mazunning qabri yonida dafn etinglar dedi. Men oldin aytib o'tganimdek, Hazrat Usmon radhiyallohu ta'ala anhu uning janoza namozini o'qitdilar va u zot kechasi Jannatul Baqiyda dafn etildi.
yana bir rivoyatga ko'ra rivoyat qiluvchi Hazrat Abdullah ibn Mas'ud dafn etilganidan so'ng ikkinchi kuni ertalab qarasam uning qabriga suv sepilgan edi deydi. Odamlar uni yaxshi ko'rardilar. Shuning uchun kishilar kechasi qabrni mustahkamlash uchun suv sepgan bo'lsalar kerak. Abul Ahfas deydi, Hazrat Abdullah ibn Mas'ud vafotidan so'ng men Hazrat Musa va Hazrat Abu Mas'ud oldilariga bordim. Ular ikkalasidan biri o'z sherigiga Abdullah ibn Mas'ud o'z orqasida o'ziga o'xshagan kishini qoldirdimi dedi. U dedi, bizdan keyin bo'lish ehtimoli bor, ammo hozirda bizning oramizda bunday kishi ko'rinmaydi. Hazrat Amin ibn Harom deydi, men payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bir necha sahobalari davralarida bo'lganman. Biroq Hazrat Abdullah ibn Mas'uddan ko'proq dunyoga rag'batsiz va oxiratga rag'bati bor biror boshqa kishini uchratmadim. Men bugun zikr qiladigan ikkinchi sahoba nomi Hazrat Qudama ibn Maz'undir. Hazrat Qudama ibn Maz'un Hazrat Usmon ibn Maz'unning birodaridir. Hazrat Umar radhiyallohu ta'ala anhuning singlisi unga turmushga chiqqan edi. Hazrat Qudama ibn Maz'un birdan ortiqqa uylangan. Zavjalardan biri Hind binti Valid edi. Undan Umar va Fatima tug'ildi. Bir zavjasi Fatima binti Abu Sufyan edi. Undan qizi Oysha tug'ildi. Shuningdek Umme Baldan Hafsa tug'ildi. Hamda Hazrat Safiya binti Xattobdan Hazrat Ramla tug'ilgan. Islomni qabul qilganda uning yoshi 19 da edi. Ya'ni u eng noqulonlik davrida islomni qabul qilgan. Madinaga hijrat qilgan paytda uning barcha oila a'zolari Makka da o'z uylarini bo'sh qoldirib Madinaga ketib qolishdi. Madinada Hazrat Abdullah ibn Salma Ajlani bu oilani o'z uyida mehmon qildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Makkadan ko'chib Madinaga tashrif buyurganlarida Hazrat Qudama va uning birodarlariga doimiy turar joy uchun yer maydonini ajratib berdilar. Hazrat Qudama dastlab iymon keltirganlardan edi. Habshiston va Madinaga qilingan ikkala hijratda ishtirok etgan. U Badr, Uhud hamda boshqa barcha g'azotlarda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bilan birga bo'lgan. Hazrat Usmon ibn Maz'un vafot etganida o'z orqasida bir qizini qoldirdi. U haqida o'z birodari Hazrat Qudamaga ta'kidi nasihat qildi. Hazrat Abdullah ibn Umar bu haqda rivoyat qilib shunday deydi: Hazrat Usmon ibn Maz'un va Hazrat Qudama ikkalasi menga tog'a edilar. Demak, men Hazrat Qudama oldiga borib, Hazrat Usmon ibn Maz'unning qizini men bilan nikohlashini iltimos qildim. U zot ma'qullik berib, uni men bilan nikohlashga so'z berdi. Mughira ibn Shoba qizning onasi oldiga borib, uni moliyaviy jihatdan qiziqtirdi. Qizning o'y fikri ham o'z onasining fikriga muvofiq edi. Ya'ni qizga boshqa tomondan ham sovchi kelganda qiz va uning onasi u tomonga moyil bo'lib qoldi. Bu ish payg'ambar sallallohu alayhi vasallam huzurlariga yetganda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Hazrat Qudamani chaqirtirib, undan qizni unashtirish to'g'risida so'radilar. U dedi: "Ya Rasululloh, u mening birodarimning qizidir. Men u uchun kuyov topishda hech beparvolik qilmayman. Mening birodarim vafot etgan. Men bu qizni unashtirishda yaxshiroq yo'l tutaman. Chunonchi men birinchi kelgan sovchiga uni yaxshiroq deb bilib so'z berib qo'ydim." Shunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Bu qiz yetimdir. U o'z xohishiga muvofiq turmushga chiqishi lozim. To'g'ri o'ylagan bo'lsangiz kerak. Biroq qiz xohlagan joyga unashtirilishi zarur." Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday qaror chiqarib qo'ydilar. Ravi bayon qilib shunday deydi: uning jiyoni bo'lgan va sovchilikka borgan yigitning o'zi qizning nikohi
Mughira bilan o'qilsin deb xabar jo'natib qo'ydi. Ya'ni qiz o'zi va onasi xohlagan joyga unashtirildi. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ayol kishiga ana shunday haq-huquqlar berganlar. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yetimlarga qizning otasi boshida yo'q, unga haqsizlik qilinmasin deya o'zgacha e'tibor qaratardilar. Nima bo'lganda ham qizning xohish istagini ham inobatga olish lozim. Hazrat Qudama 36-hijriy yili 68 yoshda olamdan o'tdi. Alloh taolo sahobalarning qadam izlaridan bizga ham din fahm idroki, itoat va vafodorlik haqiqiy namunalarini hamda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga nisbatan ishq va muhabbatni o'zlashtirib amal qilishga kuch-quvvat ato etsin. Bizni har qanday fitnalarga aralashishdan asrasin. Namozdan so'ng men 2 g'oyibona janoza namozini o'qitaman. Birinchi janoza Mahmud Bhatti sohibning zavjasi Amtul Hafiznikidir. Marhuma Karachi rayoni bo'yicha jamoat ayollariga uzoq muddat prezident bo'lib ishlagan. 27-sentyabr kuni 93 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Otasining nomi doktor G'ulom Ali edi. U Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalaridan bo'lgan. Otasi armiyada doktor bo'lgani bois ko'pincha turli shaharlarda ko'chib yurar edi. U kishi qayerda istiqomat qilib kelishiga qaramay diniy atrof muhit tuzib olar edi. Hazrat Masih Maud alayhissalom sahobalarining yo'l yo'riqlari ajoyib edi. Ular qayerga borsalar diniy atrof muhitni tuzib olardilar. Bir necha oylik targ'ibotlardan so'ng uning ta'siridan kishilar ahmadiy bo'lar edilar. Doktor sahib u yerda jamoat tuzib, jamoat ishlari uchun o'z uyini markaz qilib olar edi. Shunda qilib u kishi ko'p jamoatlarni o'rnatdi. Mening oila a'zolarim Qodiyondagi diniy sharoitlarda yashasanlar deya u oilasini Qodiyonga ko'chirdi. Amtul Hafiz sohibaning onasi ham butun umrini jamoat uchun bag'ishlab qo'ygan edi. 1936-yildan boshlab Qodiyon diniy muhitida yashab turgan. Amatul Hafiz sohiba Qodiyonda maktabni tamomlagandan so'ng dinshunoslik kursida 4 yil tahsil oldi. Shu asnoda u bu sharafga ham ega bo'lganki, Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhuning Qur'on darslariga muttasil qatnashib turgan. U es-hushini taniganidan beri jamoatga xizmat qilishga fursat topgan. U o'z xolavachasi Mahmud Bhatti sohibga turmushga chiqqan. Uning unashtirilish voqeasi ham uzunroqdir. Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhu shunday yozganlar: Men kashfda ko'rdimki, qizning onasi qizi orqali menga bir xat yuborib, unashtirilish to'g'risida so'ragan. Yana yigitning nomini ham yozgan. Chunonchi bu kashfdan biroz vaqt o'tgandan so'ng o'sha qiz xat olib keldi va barcha gaplar bo'lib o'tdi. Chunonchi Hazrat Muslih Maud roziyallohu taala anhu bu unashtiruvga rozilik bildirdilar. U 1948-yili turmushga chiqqanidan so'ng Karachi shahrida istiqomat qilishi bilanoq Karachi lajnasida xizmat qilish ishlarini boshladi. Shu bilan birgalikda u tahsil olishni davom ettirib turdi. 1972-yili katta yoshda Sind universitetida arab tili bo'yicha magistraturani tamomladi. U magistraturani imtiyozla tamomladi. 1975-yili marhumaning turmush o'rtog'i Afrikaga ishlagani yuborilganda marhuma ham gohi-gohida Afrikaga borib turgan. G'arbiy Afrikadagi Nigeriya davlatida jamoatning milliy prezidenti sifatida ham ishlagan. So'ngra urush bois mamlakatni tark etib Karachiga qaytib kelishga to'g'ri keldi. Marhuma Tahrika Jadidning 5000 mujohidlar ro'yxatidan ham joy olgan. 1991-yili prezident noibi hamda rayon bo'yicha ta'lim kotibi etib saylangan. Jamoat markazi tomonidan lajnada 15 yil ko'rsatgan xizmatlari tufayli jamoatning 100 yillik tantanasida faxriy yorliqlar topshirilganda u ham mukofotlandi. 1997-yildan 2018-yilning
may oyiga qadar Karachi rayoni bo'yicha lajna prezidenti bo'lib ishlashga fursat topgan. Ushbu asnoda Karachi shahri juda katta bo'lishiga qaramay, Karachi bo'ylab ish safar uyushtirdi, yig'inlar uyushtirdi, turli bo'limlarning majlislarini o'tkazdi. Uni tashkiliy jihatdan mustahkamladi. 1948-yildan boshlab 2018-yilgacha taxminan 70 yilcha uning xizmatlar doirasi cho'zilgan. Karachi rayoni bo'yicha lajnalarning hozirgi prezidenti Amatul Nasir sohiba shunday deydi: marhuma 70 yil mobaynida ko'p xizmat qildi. Uning qalbi nihoyatda yumshoq edi. Tabassum yuzi bilan boshqalarga uchrashish va ohista ovoz bilan gapni tushuntirish uning fitratidan edi. Ish vaqtiga ko'p rioya qilar edi. Qaysi bir ishni o'z zimmasiga olsa, uni darhol unutib qo'ymayin deb yon daftariga yozib olar edi. Ishni tamomlagandan so'ng tegishli bo'limga darhol qo'ng'iroq qilib, xabar qilib qo'yar edi. Markaz tomonidan qanaqa ko'rsatmalar tekkan bo'lsa, ishxonaning ochilishini kutmay darhol tegishli bo'limiga xabar qilib qo'yar edi. U ishlarini doimo samimiylik bilan amalga oshirdi. Xilofatga nisbatan ham mukammal vafodorlik hamda itoat namunasini ko'rsatdi. Amatul Bari Nasir sohiba ham u bilan birga ishlagan. U ham xuddi shunday taassurotlarni bildirgan. U nihoyatda muhabbat bilan ish yuritar edi. U hech qachon rahbarligini ko'rsatmagan. Uning davrida Karachi jamoati tomonidan 50 ta kitob nashr etilgan. Hazrat Masih Maud alayhissalomning forscha she'rlar to'plami ham uning davrida nashr etildi. Nihoyatda vazmin edi. Amatul Bari sohiba davom etib yozadi: mening fikrimcha uning eng katta fazilati sabr, matonat va aql idroki edi. Ayniqsa oilaviy muammolarni hal qilish uchun ikkala tomondan gaplarni eshitib munosib nasihat qilar edi hamda muammolarni yechishga harakat qilar edi. Bu kunlarda ham jamoatimizda muammolarimiz bor. Oilaviy nizolar ko'payib ketgan. Alloh taolo ikkala tomonga aql ato etsin. Ular o'zaro muammolarni hal qilib olsinlar. Alloh taolo mas'ul kishilarga ham aql ato etsinki, ular muammolarni yechishda haqiqiy rol o'ynaydigan bo'lsinlar. Uning kelini bu haqda shunday yozadi: biz kelinlar bilan o'z qizlaridek muomala qilar edi. Biz hech tortinmay o'z muammolarimiz haqida gaplasha olardik. Shuningdek, u yerdagi lajnaning umumiy kotibi o'z taassurotlarini bildirib shunday deydi: ish yuritganda umuman biz bilan teng ishlar edi va bizga rahnumolik qilar edi. Uning yana bir kelini shunday yozadi: Qur'onni o'qitishga o'zgacha e'tibor qaratar edi. O'z nevaralariga Qur'oni Karimni o'rgatib, diniy ta'lim bilan bezadi. Xizmatchilar hamda kambag'allar bilan go'zal munosabatda bo'lar edi. Ular vafot etganidan so'ng ularning farzandlariga g'amxo'rlik qilar edi. Ularning haq-huquqlarini ado etishga urinar edi. Alloh taolo unga rahm qilsin, darajalarini yuksaltirsin. Uning farzandlariga ham uning qadam izlaridan ergashishga kuch-quvvat ato etsin. Ikkinchi janoza Adnan Venen Bruk sohibnikidir. U kishi Belgiya jamoatining tashqi ishlar bo'yicha milliy kotibi edi. 29-sentyabr kuni vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Uning otasi Rizvan Venen Bruk sohib Belgiya jamoatidan birinchi belgiyalik Ahmadi edi. U 60-yillarda bay'at qilgan. Adnan sohib o'z otasi bois Ahmadiyatni qabul qilmagan, balki o'zi tadqiqot qilib 1994-yili bay'at qilib Ahmadi bo'ldi. Adnan sohib Ahmadi bo'lgach, nihoyatda faol bo'lib targ'ibot maydonida peshqadamlardan edi. 1998-yili Belgiyada o'tkazilgan bir targ'ibot davrasida 4-xalifa radhiyallohu ta'ala anhu u haqda: menda shunday bir tarjimon borki, u ingliz tilidan fransuz tiliga ham, golland tilida ham tarjima qila oladi deb marhamat qilgan edilar. Alloh taolo fazl marhamati bilan shunday davralarda u ko'p yordam berar edi. Belgiya jamoatining amiri doktor Idris sohib shunday yozadi: u saraton kasaliga chalingan edi.
Allah Teala fazl merhameti bilen sağaya başlanıp yana targibat uyga kila başladı. U daima cemaat Allah Teala'nın fazl merhametidir ki men u sebeple ancha tuzalib qoldim derdi. Uning aytishicha bu kasallikka chalingan bemorlar taxminan barchasi vafot etgan. Marhum birinchi kundan boshlab Belgiyadagi jamoatning ijtimoiy munosabatlarini olib boradigan guruh a'zosi edi. So'ngra men uni 2016-yili tashqi ishlar bo'yicha milliy kotib etib tayinladim. U nihoyatda faollik bilan bu xizmatni bajarib turdi. Jamoatni hukumat miqyosida tanishtirishda uning roli katta edi. Amir sohib davom etib yozadi. U xastaligiga qaramay men bilan birga hukumat ishxonalariga borar edi. Tashqi ishlarga tegishli barcha pochta xizmatlarini xastaligiga qaramay shifoxonada ham amalga oshirib turar edi. Oxirgi kunlarda ham Belgiya jamoatdagi gollandcha tarjima guruhining boshlig'i edi. U mehnat bilan ba'zi kitoblarni tarjima ham qilgan. Juma xutbalarining golland tilidagi tarjimasining oxirgi nusxasini ham u tekshirar edi. Shuningdek barcha press relizlarning golland tilidagi tarjimasini ham tekshirar edi. Turli safarlar mobaynida Adnan sohib shunday deb aytar edi: bu xastalik men uchun rahmat bo'lib keldi. Zero shu asnoda Hazrat Masih Maud alayhissalom kitoblari hamda jamoat adabiyotlarini o'qishga fursat topdim. Alloh taolaning borligiga iymonim ancha kuchaydi. Amir sohib shunday deydi: marhum xastaligida ham Alloh taolaning rizosiga rozi edi. Oxirgi kunlarda o'z orqasiga siz dunyoviy ishlaringizni ozaytirib, jamoatga ko'proq vaqt ajrating deb aytar edi. Menga ham birodarim tashqi ishlar bo'limida ancha yordam bera oladi, undan foydalaning deb aytar edi. Onasi deydi: oilamizga Ahmadiyat Adnan sohibning otasi tufayli kirib kelgan. U 7 yil Iroqda bo'lgan. U yerda Qur'on o'qish fursatiga ega bo'lib, islomni qabul qildi. Gollandiyaga kelganda u Imom Bashir sohib bilan uchrashgan. Uning targ'iboti natijasida u kishi Ahmadiy bo'ldi. Bir marta Belgiyada 4-xalifa rahimahulloh bilan uchrashgan edi. Alloh taolo doimo menga sobit qadamlik ato etsin uchun duo qiling deb aytdi. Adnan sohibning onasi deydi: otasi dunyoviy narsalarga qiziqmas edi. O'g'lim Adnan ham otasining qadam izlaridan yuruvchi inson edi. Namozni qandasiz o'qir edi. Xilofat bilan samimiy aloqasi bor edi. Har bir juma xutbasini o'zi ham eshitib, farzandlariga ham eshittirar edi. Jamoatga xizmat qilish uchun doimo tayyor bo'lib turar edi. Xilofat bilan nihoyatda mustahkam aloqasi bor edi. Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin. Uni mag'firat etib, unga rahm qilsin. Alloh taolo jamoatga yana shunday jon fido qiluvchi insonlar berib tursin. Marhum o'z orqasida zavjasidan tashqari bir o'g'il va bir qizni qoldirdi. Alloh taolo ularni ham dinda qoyim qoldirib, iymonlarini mustahkamlasin va o'z otasining qadam izlaridan ergashishga kuch-quvvat ato etsin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر